Xo'p, Duzalar bugun 10 kunlik nafas yo'lida probka chiqqan. Bu yerda hozir ko'rinadi o'zi mana. Bir ikkita biron traheyada chiqyapti. Mana balg'am. Shuni hisobiga juda nafas olamasi bo'lyapti. Bunga sabab xo'jalikdagilar juda kelgan, Toshkentdan yaxshi yetib kelgan. Jujani tushirib vaksinani sepishgan va 4 kunlikdan jujalarda xirillash boshlangan. Sababi shu, jujalarga dam olmasdan turib vaksina sepilgan paytda siz sepgan vaksinangiz to'g'ri o'pkaga o'tib ketib qolgan. O'pkada reaksiya chiqarib, kasallik rivojlangan. Ya'ni vaksina virusi o'pkada kasallik keltirib chiqarib, jujalarda o'limni shakli rivojlantirib yuborgan. Hozir mana 60 ta podojdan hozirgi kunda lichinadan keyin 10 nechta tushdi? 16 ta tushdimi? 11 taga tushgan. Endi bunga vaqt kerak bo'ladi, ya'ni to'liq tuzalib ketishiga. Faqat mana shu nafas yo'lidagi balg'am to'liq chiqib ketishi kerak. Lekin baribir kasallikda asorati qoladi. Kasallik asorati shu anaqa bilan. Yurakka suv yig'ish, mana bunda yo'q. Bunda balg'am yo'q deyarli. Yo'q. Kasallik asorati shu yurakka suv yig'ish, qoringa suv yig'ish, agar poliyada bakteriyaning kasalligi bo'lsa, mikoplazmoz bilan rivojlanib ketishi mumkin. Lekin mana o'pkalar oz tushdi, normal holatda. Holatda to'g'ri ko'ramiz. Bu suyligani. Ichaklar toza sal rivojlanyapti kasallik ham ichaklarda ana. Padalarida, holchalarida xiralashib qolganda. O'sha xiralashyapti degani sizda o'sha kasallik boshlanyapti degani, mikoplazmoz, boshqa narsa, respirator kasalliklar. Mana ko'ramiz mana. Mana balg'am chiqyapti, o'pkadan chiqyapti. Mana shu narsa juzani nafas oldirmayapti. Xuddi havoni to'sib qo'yapti. Keyin tevaga qarab o'zini otib o'lyapti. O'lyapti. Bo'ldi, o'chirib qo'yamiz.